Mumtoz adabiyotida katta o'ringa ega bo'lgan noyob iste'dod sohibi, ma'rifatparvar olim va davlat arbobi Alisher Navoiyni bugun har birimiz o'rganishimiz lozim. 16 ta adabiy janrda ijod qilgan Navoiyning 51 ming misradan iborat turkiy tildagi xamsa asari dunyoning 64 tiliga tarjima qilingan. Uning asarlarini, ijodini tushunish, anglash juda muhimdir. Aytaylik, Hazrat Navoiyning asarlaridagi umuminsoniy g'oyalar dunyoning ko'plab davlatlari tiliga tarjima qilingan asarlar orqali xalqlar, jamiyatlar tomonidan katta qiziqish bilan qarshi olingan. Biz esa uning avlodlari sifatida Navoiy asarlari mutolaasini odatga aylantira olishimiz lozim. Bu borada doimiy targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinadi. 9-fevral kuni Navoiy tavalludining 581 yilligi Olmaliq shahridagi ta'lim muassasalari, mahallayu idoralarda ham keng nishonlandi. Ularda Navoiyning betakror asarlariga sharhlar berilib, ijodining o'ziga xosligi targ'ib etildi. Ta'kidlash kerakki, Navoiy asarlari milliy g'ururni, vatanga sadoqatni singdira oladi. Bu asarlar oddiy tuyg'ular, nasihatlar jamlanmasi emas. Bu aniq konsepsiyadir. Navoiyni dunyoga tanitish uchun avvalo o'zimiz Alisher Navoiy g'oyalaridan munosib oziqlanishimiz va bu hayotimizda aks etishi lozim. Shundagina Navoiyni dunyoga taqdim etishimiz mumkin. Ushbu jihatlar joylardagi uchrashuv tadbirlarida alohida keltirib o'tildi. Shiriyat va ma'naviyat tarixida alohida mavqega ega bo'lgan Benazir Simo Hazrat Nizomiddin Mir Alisher Navoiy hamda shoh va shoir, olim va mutafakkir, hattot va sarkarda o'z hayoti yo'lida vatan sog'inchiyu g'urbat g'ami, zafarlar quvonchiyu mag'lubiyatlar alamini o'zining yorqin simosi orqali namoyon etgan Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlangan yaxshilikning nomi o'lmagay deb nomlangan tadbirimizga xush kelibsiz. Hazrat Nizomiddin Mir Alisher Navoiy Tab ahli anga balo-u shaydo bo'lg'ay Har lahza duru bahrimoni anda Kim ko'rdi turiki anda daryo bo'lg'ay Insoniyat tarixida buyuk allomalar, shoirlar ko'p o'tishgan, ko'p bo'lishgan. Lekin Alisher Navoiydagi juda kam. Alisher Navoiy o'zi bitta. Bu Alisher Navoiyni qancha o'rgansak ham yana ochilmagan qirralari bor. Ochilmagan, hali yoritilmagan, dunyoga hali yoritish kerak bo'lgan qirralari bor. Agar bir qavm gar 100 yo'qsa 1000 dur, muayyan turkulusi xud meningdir. Bu mening xalqim deyapti. Bu turk xalqi, deyapti. Muayyan turk ulusi, U ulus degani bilasizlar, xalqning qadim o'zbekchasi ulus. Bizlar endi Navoiyni shunday o'rgatishimiz kerak yoshlarga. Ular tushunib, anglab o'qish kerak. Navoiy bu bitmas tuganmas xazina. Bu ma'naviyat xazinasi. Shohu toji xilati kim? Men tomosha qilg'ali. O'zbakim boshida qalpoq egnida shirdog'i bas. Men shohning deydi qimmatbaho tojini, kiyimlarini ko'rib
tomosha qilaman, zavqlanaman deyapti. Zavqlanaman. Lekin menga bundan aziz, bundan da afzal o'zbegimning o'zbekim boshida qalpoq, egnida shirdog'i bor. U oddiy o'zbegimning oddiy do'ppisi bilan ya oppoq yaqtagi undan afzal deyapti. Seni jon derlar. Ammo betakalluf jon ortiqsin. Tariqing husn ichra gerçi ot bir hayat dur. Beni, beni divana karşım ver. Yoshlar Alisher Navoiy asarlarini o'qiganimizda qalbimiz yaxshilik g'oyasi singadi. Yaxshilik insonni insonga bog'lovchi, bu hayotni ushlab turgan bir ustun desak to'g'ri bo'ladi. Alisher Navoiy o'z asarlarida yaxshilikni ilgari surganligi sababli biz u asarlarni hali hamon o'qib o'rganmoqdamiz va bu asarlar hali hamon barhayotdir. Bu millatning yuzida nur solmagay. Biz yoshlarning kaftida gul solmagay. Yaxshiliksiz dunyo dunyo bo'lmagay. Yaxshilikning nomi aslo bo'lmagay. Muhtasham bu yurtda jilmayar quyosh, mustahkam himoya sarhadda xushyor. Thank you.
Yangrar yurtim uzra tarix sadosi, sher mulkining oltin mumtoz avosi, mehr muhabbatning tengsiz vafosi, g'azallar sultoni Hazrat Navoiy, vatan ko'ksidagi hikmat Navoiy, bugun yurtim dunyo ostonasidir, ko'nglingiz she'riyat koshonasidir, har satr so'z mulking durdonasidir. G'azallar sultoni Hazrat Navoiy, vatan ko'ksidagi hikmat Navoiy. Ko'zimning nuri kel, toza gulim kel. Ko'ngil bog'ida sayroq bulbulim kel. Qurib gulzor sizning ichrayog'ingiz. Suroqsiz indamay men behayol qiz. Kechirgansiz kelishga jur'at etdim. O'tgan ketgandan so'ra, bedarak yo'lni sabab Bilamizki Nodira begim Alisher Navoiyni o'ziga ustoz deb bilgan va bobomiz kabi buyuk g'azallar, go'zal she'rlar yaratgan. Shulardan parchasini sizga aytib beraman. Vasil uyin obod etdim. Buzdi hijron oqibat. Selig'amdin bu imorat bo'ldi vayron oqibat. Qildi ko'nglimni vayron bu oqibat. Qolmadi zahmi ishqimda pinhon oqibat. Og'ir bo'lgan bir hayot, balki g'amgin bir zot turdim, balki shovchan bir ayol, balki buyuk farzandiga terib bergan chechaklar, balki tunlar unga bedon aytib bergan Navoiy juda erta g'azallarni yodlashni boshlagan. 4-5 yoshidanoq g'azal yodlashni juda ham yaxshi ko'rgan. Chunki Navoiyning otasi ham G'iyosiddin kichkina she'riyatga, asarlar o'qishga, adabiyotga ixlosmand kishi bo'lgan. Va ularning oilasida doimo she'riyat kechalari, mana shunaqa asarlar yuzasidan tahlillar bo'lib turganligi uchun Navoiy ham ishtiyoqi kuchli bo'lib, tezda o'zida mana shu adabiyotga, san'atga bo'lgan qiziqish uyg'onganini uni ota-onasi uni juda erta fahmlab olishadi. Navoiy shu g'azallar yozib, 4-5 yoshida g'azallar yodlab yurib, 5 yoshda maktabga borganda, maktabga borgan paytda uning sinfdoshi deymiz, hozirgi tilda aytadigan bo'lsak, Husayn Bayqora bilan sinfdosh bo'lgan, ikkalasi bitta maktabda o'qigan va u o'sha o'qib yurish jarayonida ham Husayn Bayqoradan o'zining juda ham fahmli, farosatli, ilmga chanqoqligi bilan ajralib turadi. Lekin Husayn Bayqora bu bilan undan past demaymiz. Husayn Bayqora ham o'zining husayniy taxallislari bilan juda chiroyli g'azallar bitgan. Alisher Navoiy otalarining mana shu ilm ahlining suhbatlarini eshitish jarayonida uning ilmga bo'lgan qiziqishi nihoyat erta uyg'ondi. O'zi ham u o'sha maktabda o'qib yurgan chog'danoq ilmga berildi va g'azallarni juda yaxshi yodladi. U yashirincha Fariddin Attorning Mantiqutayr asarini yoddan o'qib olgan bo'ladi. U dinni mazmundagi asar, lekin otasi o'g'lining juda ham mana shunaqa yashirincha nimalarnidir o'qiyotganini bilib, uning qo'lidan o'sha kitobni tortib oladi. Lekin Alisher Navoiy esa u paytgacha bu kitobni yoddan yodlab bo'lgan bo'ladi. Chunki u diniy tasavvufiy mazmundagi asarlar hisoblanar edi. Va o'zi ham shu asosda o'zining Lisonut Tayr degan asarini yaratadi. Navoiy yoshligidan g'azallar bitadi. Har bitta bitgan g'azalida u vatanni, yurtni, xalqni, manfaatini o'ylaydi, vatanning obodonligini o'ylaydi, yurtning go'zalligini, farovonligini o'ylaydi. Hammasi uning barcha g'azallarida o'z aksini topgan. Navoiy o'sha davrdayoq fors tilini ham, arab tilini ham, turkiy tilini ham mukammal bilgan, o'sha tillarda asar yaratgan. Lekin 15-asrda ko'proq barcha o'sha davrda yashagan shoir, yozuvchilarimiz hammasi o'zlarining asarlarini ko'proq
Arab ve Fars dilleri de yaratken. Sebabı Türkiye dillerini mensimeslik bulgen. Şu halatke barxan bir istegi de Alişir Navoiy özinin muhakemat-ı lügatayn, yani iki dil muhakeması namlı eserini yazadı. Ve o yerde bizim Türkiye dilde bulgen sözlerinin Arab dilde, Fars dilde bulgen sözlerle takaslaydı ve Arab ve Fars diliga nisbatan Türkiye dillerinin judayam boy dil ekanligini ispatlaydı. Ve Navoiy o'ziga dastlab ijod qilishdan boshlab ikki tilda ijod qilgan fors tojik tilida yaratilgan asarlariga foniy taxallusini, o'zbek ya'ni turkiy tilda yaratgan asarlariga esa Navoiy taxallusini bergan va o'sha taxallusi bilan bir umr o'sha yashab o'tgan davrda ijod qilib o'tdi. Endi Navoiyning ijodini o'rganish bu katta bir ummonga sho'ng'ish deganday gap. Navoiy ijodini o'qib, o'rganib, tugataman degan odam adashadi. Chunki Navoiy yaratgan asarlar chegarasiz. Juda nazm sohasida ham, nasr sohasida ham chegarasi yo'q, cheksiz. Endi men bitta narsani aytmoqchiman, hozirgi yoshlarimizga o'zini bilim ilmini yanada ham sarhlash, ko'tarish maqsadida ko'proq Navoiy asarlaridan o'qish, Navoiy g'azallaridan yodlash. No.